Aksiyalar, ya'ni ulushlar orqali siz aslida kompaniyaning bir qismiga egalik qilasiz. Tasavvur qiling, A kompaniyasida jami 1 million dona aksiya bor. Agar siz 1 dona aksiya egasi bo'lsangiz, kompaniyaning 10 mingdan bir qismiga egalik qilasiz. Agar siz 10 mingta aksiya sotib olsangiz, kompaniyaning 1% qismiga ega bo'lasiz. Aksiyalardan pul topishning ikkita asosiy yo'li bor. Birinchisi, agar kompaniya o'tgan yili foyda qilgan bo'lsa, uni boshqarayotganlar foydaning bir qismini barcha aksiyadorlar o'rtasida taqsimlashga qaror qilishlari mumkin. Masalan, kompaniyaning 1% ulushiga ega odam foydaning 1% qismini oladi. Bu to'lovlar dividend deb ataladi. Ikkinchisi, agar kompaniya qiymati oshsa, sizning aksiyangiz qiymati ham oshadi. Bu turli sabablarga ko'ra yuz berishi mumkin. Masalan, kompaniyaning ko'chmas mulk yoki do'konlari qimmatlashgan bo'lishi mumkin. Investorlar kelajakka optimistik qarab, aksiyalarni ko'proq sotib olayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, siz o'tgan yili 1 dollarga sotib olgan aksiya bugun 2 dollar bo'lishi mumkin. Agar hozir sotsangiz, pulingiz 2 barobar ko'payadi. Biroq aksiyalar orqali zarar ko'rish ham mumkin. Ba'zan bizneslar bankrot bo'ladi. Shuning uchun ayrim hollarda kiritgan mablag'ingizni to'liq yo'qotishingiz ham mumkin. Oson iqtisodiyot kanaliga obuna bo'ling va ushbu videoni do'stlaringizga ham ulashing.